Sumalak qilsang jannatga kirasan. İchiga 7 ta tosh tavorsang, undan kovlasang, undoq bu hammasi behuda, ahmoqona gaplar bular. Hech narsa. Sumalak bilan shovlani, palovni farqi yo'q. Hammasi ovqat. Bo'ldi, uni hech qanaqa ilohiy, ba'zi birlar notiq holvaytar qilish kerak. Ilohiy taom bo'lmaydi. Taom Allohning beribmasi bo'ladi. Bu har xil gap. Bunga xotinlarning gapi bor, bunga qatlama qilib olish kerak, bunga hammasi bidat, gunoh gaplar bular. Hech qanaqa u ovqat tamom bismillah deysiz, sumalak quvvat bo'ladi bu. Uni xotinlar, tug'magan xotinlar kovlasa bola bo'lar ekan, hammasi behuda gaplar. Hammasi. Bolani Alloh beradi. Sumalak bermaydi. Alloh beradi. Faqat iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in. Unaqa nimalarni qilmaslik kerak. Men ko'rib qolaman-da, sen ham kovla 7 marta kovlasang gunohing kechiriladi. Bekor aytibsan. 50 marta kovlasang ham kechiriladi. Tavba qilasan kechiriladi. U kovlaverasan hech narsa bo'lmaysan. Qilaver, lekin uni pishirish ishni hamma joyda qilyapti. Lekin uni ilohiylashtir, taomni ilohiylashtirmaslik kerak. Unday qilsa bunday bo'ladi, uni hammasi behuda gaplar. Shuning uchun bu pishirib mana uyda ham qilishadi, yeyish kerak. Buni mana isirig'ini ham, o'sha sumalakni ham bu Allohning ne'matlari taom sifatida bir tabobat sifatida qo'llasa to'g'ri bo'ladi.